Hörmətli mijozlar, bugünkü gün Urganch shahri Luvchvoy ko'chada 4 qavatli binomizning 3-qavatida ajoyib xonamiz. Alohida 3 xonali kvartirani sotib chiqdi. Lokatsiyasi hammasi ko'rib turgan yerimiz. Obunachilar, g'isht dudlik bilan sotiladi. Qadalgan narxini ham yozib qo'yamiz, obunachilar. Inshaalloh bilan tomosha qilsangiz, obunachilar. Yetdik aka. Mijozlar, kvartirani to'liq tushuntirib bersak, bismillahirrohmanirrohim deb kirish uchun obunachilarimiz eslatib o'tamiz. Xonalarimiz alohida panelli domimiz, kirish shaharning qoq markazi. O'ngdan ketsak, o'ng'idan bo'lsin deb berimizda спальня miz yurish mumkin. Oynalar ham o'zgargan, сетка lar ham bor. Xullas, fonda eshiklarimizga kelsak, MDF eshik, hamma yerimiz laminat pol, plintuslari qo'yilib o'tilgan. Berimizda yana спальня miz joylashgan ekan. Shkafimiz bor. Zo'r hojatxona, yuvinishxonamiz alohida. Berimiz hojatxonamiz kafel bo'lgan, eshiklari akva alüminydan. Yuvinishxonamiz kir mashin bor, zifli firmaniki, vannamiz kafel bo'lgan, is tizimlariga ega. Oshxonamiz ham kafel bo'lgan, is tizimiga ega. Кухня yangi qo'yilgan, gaz plitamiz, холодильник imiz, Alfer ajoyibundan uyimiz sistemasi ham meni qizdiradi. 3 ikkili gilamlar tashalgan, umumiy kvadrati 78 metr kvadrat ekan. Mehmonxonasini ko'zatsangiz, mehmonxonasi, obunachilarimiz. Televizor, bu yerda холодильник imiz bor, chillachi, xontaxta. Obunachilarimiz, lokatsiyasi Avlosning stomatologiya, narxi 450 million so'm. Telefonlar istama 88 510 30 00, 88 601 70 70 aloqa chiqasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.